Diqqat qidiruv. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi, 3-qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, tergovdan yashirinib yurgan. 1987-yilda Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida tug'ilgan Rahmonov Husniddin Dilshodovich qidirilmoqda. Ushbu shaxs to'g'risida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 97 kodi bilan 273-1101 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqarolarning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi.